Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mana amaki sotildimi? Assalomu alaykum. Qanchadan qaytdi? Bu Mehmet. Nechinchi yil? 25. Nomer aytib yuboramizmi? Ya shart emas. Ha, bo'ldi, hop, shart emas ekan. Keyingi Damasga qiziqamiz. Amaki sotildimi? Qanchadan qaytdi? Nechinchi yil? 18, toza. Kirlovda bor. Kirlovda bor. Nomer aytib yuborasizmi? 93lik, 93lik, 301, 94lik. 94lik. Ha. 50lik 301 8205. 82.05. Bozor o'zi bersin. Aka sotildimi? Qanchadan qaytdi? 5800. Nechinchi yil? 22. 22. Nomer aytib yuboramizmi? Ha, Ayting. 91lik. 91lik 346 346 0366. 0366. Aka bozoringizni bersin. 24 7 telefon qilaver akasi mana. Aka sotildimi? Qanchadan qaytdi? 5150 dan. Nechinchi yil? 19. Nomer aytib yuboring. 91 91 354 52 58. Aka bozoringizni bersin. Zavodskoy aka mana. Sotildimi? Sotilmabdi. O'z kayfiyat ma'lumda. Amaki sotildimi? Qanchadan qaytdi? Nechinchi yil? 2005 3000 dan qaytibdi. Aka sotildimi? Nechinchi yil? 2004 2000 qilibdi. Qancha dedi? 2000 qilibdi. Sotildimi? Sotilmabdi. Achchiqshim o'tib keyin boshlaymiz. Ha? 2000 qilibdi. Aka sotildimi? Qanchadan qaytdi? 4,5 dan qaytdi. Aka sotildimi? Qanchadan qaytdi? Nechinchi yil? 2013. Bozoringizni bersin. 2800 dan qaytdi mana. Sotildimi? Qanchadan qaytdi? 5,5 dan? Lasetti Gentra qilingan. Lasetti Gentra qilingan. Nechinchi yil? 2012. Nomer aytib yuboring. 77lik. 77lik 058 058 0861. 0861. Aka bozoringizni bersin. Sotildimi? Qanchadan qaytdi? Assalomu alaykum. Nomer aytib yuboramizmi? 93lik 401 401 2090 bozoringizni bersin. Sotildimi? Ha? Qanchaga? Nechinchi yil? 2012. Nima deydi? Buyur nasib qilsin. 3,5 ming, ya'ni 2012 yilda emas olishibdi. 60 partiyada. Ha, mayli. Aka sotildimi? Qanchadan qaytdi? 4300 nechinchi yil? 19? 19 4300 dan qaytibdi. Aka sotildimi? Sotilmabdi. Opodadan so'raymiz. Opoda sotildimi? Qanchadan qaytdi? Assalomu alaykum. 4000 dan nechinchi yil? 2013 nomer berib yuboramizmi? Ayting. 97lik 838 38 83 bozoringizni bersin. Entrans. Sotildimi aka? Qanchaga? Nechinchi yil? 2015 5400 ga. Ko'rib nasib qilsin. Mana 5400 ga. Sotildimi? Qanchadan qaytdi? 4,5 dan. Nechinchi yil? 18. Aka bozoringizni bersin. Aka sotildimi? Qanchaga? Nechinchi yil? 2012. 165 ming yurgan. Nomer aytib yuboring. 94 509 11 77 55. Aka bozoringizni bersin. Nima? Aka sotildimi? Qanchadan qaytdi? 6800 kam bor. 6800 nomer aytib yuboring. 94lik 94lik 590 30 30 00. 22 Aka sotildimi? Qanchadan qaytdi? 2000 2000 dan nechinchi yil? 2007 2007 aka, bozoringizni bersin. Aka sotildimi? Qanchadan qaytdi? So'ramabdi. Aka sotildimi? Qanchadan qaytdi? 6400 dan qaytdi. Nechinchi yil? 2015. 2015, 6400 dan. Nomer aytib yuboramizmi? 94lik. 94lik. 866 866 939. 39 39 aka, bozoringizni bersin. Mana keyingi Damasga qiziqamiz. Aka sotildimi? Sotmadik. Qanchadan qaytdi? 2600 dan. Nechinchi yil? 2008. 2008. Aka bozoringizni bersin. Numonxon Nodirov. Ha, aka sotildimi? Qanchadan qaytdi? Baho bo'lmadi. Xo'p. Savdo yo'q, nima desa. Sotildimi usta? 2009 aka. 2009. 4850 dollar qilishdi. 4850 dollar qilishdi. Biz o'zini o'zini sotamiz. Nomer aytib yuboring. 94lik. 94lik. 154 154 0090. 0090. Bu Damaslar bu yo Damaslar bu. Bo'ldi, xo'p aka. Qo'yamiz aka, qayda? Bo'ldi, hozir chiqaman. Aka sotildimi? Qanchaga? 2600 ga. 2600 ga. Nechinchi yil? 12. Olgan sotgan qo'lo baraka bersin aka. Buyur nasib qilsin. Sotildimi? Qanchadan qaytdi? Assalomu alaykum. 5000 dan nechinchi yil? 2014 620 800 ming yurgan. 620 800. Ha, 620 ming 800. Aka bozoringiz bersin. Nomer aytib yuboramizmi? 94 642 94 642 2002. 2002. Aka bozoringizni bersin. Aka sotildimi? Qanchadan qaytdi? Assalomu alaykum. 4 bo'lsa sotiladi 8. 308 qilish. Nechinchi yil? 17. Nomer aytib yuboring. 93lik. 189 0003. Bozoringizni bersin. Aka sotildimi? Qanchaga? 2,5 ming. Nechinchi yil? 2008 mana 2,5 mingga sotilibdi. Amak sotildimi? Assalomu alaykum. Sotdingizmi? Qanchaga? 3700 ga. Nechinchi yil? 23 13. Sotildimi aka? Akani kayfiyatlari yo'q, mana. Sotildimi? Qanchadan qaytdi aka? Assalomu alaykum. 6100. Nechinchi yil? 23 38 mingdan toza. Toza nomer aytib yuboring. 93 93 847 07 07 07 aka bozoringiz bersin. Bo'ldi, hop. Aka sotildimi? Qanchadan qaytdi? 7800 dan. Nomer aytib yuboring. 7800. 93lik 265 265 85 91. 91. Aka bozoringizni bersin. Aka sotildimi? Sotilmabdi, kayfiyat yo'q. Amak sotildimi? Sotilmabdi. Sotildimi? Qanchadan qaytdi? Yo'q, dadil baho bo'lmadi. Dadil baho nomer aytib yuboramizmi? 50 711 55 33. 50 711 55 33. 55 33. Nechinchi yil? 28 ming yurgan, hamma narsasi bor. Bo'ldi. Bozoringizni bersin. Aka sotildimi? Qanchadan qaytdi? 7200 dan. Nechinchi yil? 2017 160 ming. 2017 160. Aka sotildimi? Qanchadan qaytdi? 2600 dan. Nechinchi yil? 2009. Bozoringizni bersin. Aka sotildimi? Nechinchi yil? 24. Nomer aytib yuboring. 93lik 942 22 21. Aka bozoringizni bersin. Sotilmabdi. Sotildimi aka? Qanchadan qaytdi? Nechinchi yil? Nomer aytib yuboramizmi? 97lik. 501 00 76. Bozoringizni bersin. Sotildimi? Qanchadan qaytdi? 4,5. Nechinchi yil? 18. Bozoringizni bersin. Sotildimi? Qanchadan qaytdi? Nechinchi yil? Nomer aytib yuboramizmi? 94lik. 004 00 85. Aka, bozoringizni bersin. Sotildimi? Qanchadan qaytdi? 4dan. Nechinchi yil? 20. 20. Nomer aytib yuboring. 95 95lik 238 90 90. Bozoringizni bersin. Sotildimi? Qanchadan qaytdi? 2500. Nechinchi? Petno. Petno bor. Bozoringizni bersin. Sotildimi? Aka, sotildimi? Sotilma, qolib ketib qoldi. Qolib ketib qoldimi? Nomeringizni aytib yuboringchi, nechinchi yil bu? 2020 186 ming yurgan. 8 mingdan olmos tushib beraman. Avtomat korobka. Nomer aytib yuboring. 91lik 91lik 344 344 10 16. 10 16. Telefon qilishingiz aloqada. Bo'ldi aka. Xo'p. Sotildimi? Qanchaga? 3100 ga 2012. 2012 3100 ga. Bozoringizni bersin aka, buyurib nasib qilsin. Sotildimi usta? Kelmading, oldim. Ha. Ha? Nechinchi yil? 2019. Nomer aytib yuboring. 93lik 244 44 46. Aka, bozoringizni bersin. Qanchadan qaytdi o'zi? 74 dan qaytibdi. Mana o'zimizni brat qaytyaptilar. Assalomu alaykum. Zunsa aka, qo'li yaxshi? Hozir bir minut. Nechinchi yil bo'ldi usta? 21 toza 100 ming yurgan. 100 ming yurgan. Avtomat. Avtomat. Narxi 9 ming yurgan. Nomer aytib yuboring. 99 99lik 515 515 55 40. 55 40. Usta, bozoringizni bersin. Gaplashamiz. Sotildimi aka? Qanchadan qaytdi? Nomer aytib yuboring. 88lik 831 0701. Aka, bozoringiz bersin. 0700. Avtomat korobka 15 ming yurganmi? 154 ming yurgan ekan. Qaytdimi aka, sotildimi? Qanchaga sotildi? Qanchaga? 2350. Buyur nasib qilsin. 2350 ga. Sotildimi? Qanchadan qaytdi? 9100 dan. Ha? 9100. Nechinchi yil? 2021 yil 154 ming yurgan, kraskasi absolyutniy toza. Nomer aytib yuboring. 93 364 35. Bozoringizni bersin. Sotildimi? Sotilmadi. Sotildimi? Nechinchi yil? Nomer aytib yuboring. Kraskasi toza. Aha. 94lik 94lik 744 744 1177. 1177. Bozoringizni bersin usta. Sotildimi? Sotilmadi. Yo'q, sotilmadi. Sotildimi? Sotilmadi. Mana bo'ldi endi. Sotildimi? Sotilmadi. Aka, sotildimi? Sotilmadi. Bo'ldi endi.